Salom bo'llar, sizlar bilan har doimgidek Flexi Dalasa YouTube kanali. Xo'sh do'stlar, bizlar bugungi videomizda albatta Dalasida, ya'ni hammani qiynab kelayotgan savol, Dalasini mod qilsa bo'ladimi? Shu haqida albatta bizga gaplashib o'tamiz. Albatta video boshlanmasdan oldin albatta kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yishni esdan chiqarib qo'ymanglar do'stlar. Xo'sh, videoga qaytamiz. Albatta Dalasida mod bormi? Hammani qiynab kelayotgan savol. Dalasida o'zi mod bo'lmagan, bo'lgan bo'lishi mumkin, ya'ni Dalasini 2018-yilgi versiyalarda shunda bo'lishi mumkin, lekin hozir umuman Dalasa 2020-yildan keyin unaqa mod degan narsalarni yopib tashlagan. Agar mod qilishga urinadigan bo'lsangiz, akkauntingiz ban oladi yoki kamida telefoningiz ham ban bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun umuman Dalasini mod qilib ko'rishga ham unaqa narsaga urinib ko'rmanglar, baribir Dalasini mod qilib bo'lmaydi. Albatta boshqa youtuberlar olib chiqqan bo'lishi mumkin, Dalasa mod bor deb. Ular mod emas, ya'ni ular Vietnam bilan akkauntingizga tanga olmos yig'ib beradi xolos. Chunki mod qilishning imkoni yo'q. Mod bor, qanaqa mod desanglar, bu Dalasini, ya'ni botlar bilan career match o'ynasanglar, ana shunda botlarni qotirib qo'yadi, ya'ni faktni ham qotirib qo'yadigan modlar bor, uni topsa bo'ladi. Lekin tanga bilan olmosni VIP qiladigan mod umuman Dalasida bo'lmagan, ya'ni 2020-yildagi Dalasidan boshlab bunaqa narsalar bo'lmagan Dalasida. Albatta tanga yig'ib berish xizmati ham bor Vietnamda. Shu orqali tanga olmosi VIP bo'lishi mumkin. Boshqachasiga umuman iloji yo'q buni. Sizlarga ham tanga olmos yig'ib berish xizmati kerak bo'lsa, kommentariyada ссылка qoldiraman, o'tib albatta tanga olmos yig'ib olishinglar mumkin bo'ladi. Chunki mod bo'lmagandan keyin tanga olmos kerak bo'ladi. Albatta bizdan olishinglarni so'rab qolardim, chunki arzon narxlarda ishonchli tarzda yig'ib beriladi akkauntinglarga. Va yana sezon pass xizmatini ham biz yo'lga qo'ydik. Lichka kommentariyada bo'ladi, Telegram kanalimizda o'tib sezon pass ochtiringlar mumkin bo'ladi. Xo'sh, videomiz kam bo'lsa ham ajoyib ma'lumotlar berib o'tdim degan umiddaman. Chunki mod bo'lmasligi ham 100% emas, mod bordir, ya'ni telefon hakkerlar ichiga kirib mod qilishi mumkin, lekin telefonga bu katta ta'sir o'tkazishi mumkin bo'ladi. Shunaqa ma'lumotlar chiqishini xohlasanglar, YouTube kanalimizga obuna bo'lib, videoga like bosib ketinglar. Sizlar bilan Flexi Dalasa bo'ldi. Xayr, sog' salomat bo'linglar.